Ya o'sha qo'shtirnoq ichidagi internetda hozirgi juda ko'p yosh avlodni zaharlayotgan qomatini, eng uyat or hisoblangan joylarini onalarimiz eng ehtiyot qilib shuni begona ko'rmasin degan joylarni bugun nafaqat ko'chada o'zini mahallasi balki butun olamga taratib, ko'rsatib, qancha o'ziga kimlardir jalb qilsa shun bilan xursand bo'lib azizlikni shun noqtariyap. Vaholanki xorlikni koni shu o'z aslida. Do'zax ahli shuncha azob turgan joyda ey Allohim shu fohishalarni bizdan olib chiqib tashavorgin, bulardan kelayotgan hitga biz chidamayapmizdirga. Bitta qayiqda oldiga yurishini orqada turib 4-5 ta odam orqaga tortayotgan bo'lsa, oldida 100 ta odam bo'lsa nima bo'ladi? Ularni qayiq bilan qo'shib tortib tashlaymiz, to'g'rimi? Biz inshaalloh haq qayig'ida biz.